Do'stlar, Moskvadan Toshkentga рейсовый avtobuslarimiz, do'stlar, avtovokzaldamiz. Kimga qiziq bo'lsa, bitta-bitta yurakchani qizartirib, layk, подписка ni bosib qo'yinglar, do'stlar. Avtobuslar haqida ma'lumotlarni berib boramiz, nomerlarni yozib qo'yamiz. +7 985 552 00 09 raqamlarini qo'yamiz. Telefon qilib kela olasizlar, batafsil ma'lumot olish uchun ekrandagi raqamlarga telefon qilinglar yoki bo'lmasa kommentariyaga yozib olsanglar, kommentlarda ham javob beramiz, do'stlar. Hozirda avtovokzal Kotelnikidamiz. Avtovokzal Kotelnikidan reyslarimiz chiqyapti. Joy olib qo'yish uchun bir kun oldin telefon qilinglar, ism familiyani jo'natib qo'ysanglar, joylarni занят qilib qo'yamiz, do'stlar. Mana avtovokzal. Bir kun oldin telefon qilib aytsanglar, joylarni занят qilamiz bemalol. Ishonchli avtobuslarda. Yo'l kiradan tashqari 3-4 ming cho'ntaklarga pul solsanglar, без депорт, без запрет ketasizlar, без документ yurganlar. O'zbekistonga прямой Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga рейсовый avtobuslar bo'ladi, do'stlar. Tanlovda adashib qolmanglar. Bitta-bitta yurakchani qizartirib, layklarni bosinglar, do'stlar. Yangi ma'lumotlarni berib boramiz, do'stlar. Salomat bo'lasizlar degan umiddaman. Bizni qo'llashda davom etinglar. Bitta-bitta layk, подписка ni bosinglar, do'stlar. Salomat bo'lasizlar.